Assalomu alaykum hammaga. Men bugun bitta yana video qilmoqchi bo'ldim. Endi mana bu yerga bitta toza tiko kelgan edi. Shuni bitta ko'rsatay deb qanaqa butun tiko qanday bo'lishini. Hani ketdik. Ana toza tiko olmoqchi bo'lsangiz, ana shuna qolsangiz baraka topasiz. Mana ko'ryapsizmi? Zaklyopkalar bor. Savasko germetikalar. Pistoletga qaraysiz. Pistoletni qana. Butun svarka yo'qmi? Kemana oldilarga qaraysiz, usletlar mana bu yerda zazori bo'ladi. Ichish kerak taraf. Zavasko. Mana bu tarafi ham shu toza shunday turibdi oldilari toza. Mana butun mana bir zaklyopkalar. Mana bu yorug' uncha hisobga kirmaydi. Tikoni luboyda bor. Hozir hammasiga bo'ladi. Orqasi ham shunaqa bo'ladi mana. Ko'rasizmi, zaklyopka, zaklyopka, zaklyopkadan hammasi mana toza. Yorug'i yo'q. Mana bu tarafi ham shu. Shunaqa butun amajon.